Xo'sh, hozir darsimizda biz skalar funksiyani yo'nalish bo'yicha hosilasini o'rganamiz. Bunda bizga ixtiyoriy bir nuqta berilgan bo'lsin. M nuqta. Agar koordinator boshini bu nuqtada oladigan bo'lsak, M nuqtamizni radius vektorini biz R orqali belgilay olaylik. Unga qo'shni bo'lgan, ya'ni M nuqtaga yaqin bo'lgan biror bir M shtrix nuqta berilgan bo'lsin. Bu M shtrix nuqtani o'rni R plus delta R orqali berilgan bo'lsin. U holda biz M shtrix vektori olib qaraydigan bo'lsak, bu vektorimizni modulini biz delta L deb bela olaylik. Ya'ni bu yer delta L ga teng bo'lsin. Va M shtrix vektori orqali yo'nalgan birlik vektorimizni L0 orqali belgilay olaylik. L0 bu M shtrix yo'nalishidagi birlik vektör. O halde biz M shtrix vektörümüzü delta L ve L0 orqali ifodalay olishimiz mumkin. Yani onun moduli ko'paytirilgan M shtrix yo'nalishidagi birlik vektör. Bizga biror bir maydon berilgan bo'lsin va bu maydonni M nuqtadagi qiymati FR ga teng bo'lsin. Psi R ga. Ya'ni bu o'sha M nuqtadagi skalar maydonni qiymati. Skalar maydonning M shtrix nuqtadagi qiymati albatta biz R nurniga R plus delta R qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu M nuqtadagi qiymati bo'lsa M shtrix nuqtadagi qiymati bu F R plus delta R ga teng bo'ladi. Funksiya orttirmasi, ya'ni skalar maydonimiz M nuqtadan M shtrix nuqtaga o'tganda uni o'zgarishi delta fi orqali belgilay olaylik. Bu albatta M shtrix nuqtadagi qiymatidan, ya'ni fi r plus delta r dan ayirishimiz kerak bo'ladi fi r ni. Demak, delta L masofaga o'zgargan payti, ya'ni M nuqtadan M shtrix nuqtaga o'tgan paytimizda funksiyamiz qiymati fi r dan fi r plus delta r ga o'zgarar ekan. Ya'ni bu delta psi r imiz maydonni o'zgarishini ko'rsatadi. Qancha masofada? Delta L masofada. Demak, maydonni o'zgarish suratini ifodalash uchun biz delta fi ni o'sha masofaga nisbatini topishimiz kerak bo'ladi delta L ga. Bu maydonni o'zgarish suratini bildiradi. Agarda bizni M nuqtamiz, M shtrix nuqtamiz M nuqtaga cheksiz yaqinlashadigan bo'lsa, u holda delta psi r taqsim delta l
Nisbatimiz ham aniq bir songa intiladi. Xo'sh, buni agarda matematik tilda yozadigan bo'lsak, limit delta l intilganda 0 ga delta fi taqsim delta e delta l bu d fi taqsim d l ko'rinishida yoziladi. Bu aniq bir songa intiladi va bu nisbat, ya'ni d fi taqsim d l fi funksiyani m nuqtadagi l0 yo'nalish bo'yicha olingan hosilasi deb aytiladi. Ya'ni d fi taqsim d l fining m nuqtadagi l0 birlik vektor yo'nalishida olingan hosilasi deyiladi. Ta'rifga ko'ra, demak, d fi taqsim d l deb yozadigan bo'ldik. Bu delta fi taqsim delta l, delta l 0 ga intilganda qiymati deb aytdik. Endi biz bilamizki, delta fi imiz, ya'ni fi o'zi x, y, z ga bog'liq. Bu d fi taqsim d x delta x plus d fi taqsim d y delta y plus d fi taqsim d z delta z ga teng. Agarda biz o'sha ta'rifga qo'yadigan bo'lsak bu ifodamizni, biz demak d fi taqsim d l teng bo'lar ekan, bu limit delta l'imiz 0 ga intilgan paytda delta fi taqsim delta l, xo'sh, yuqoridagi ifodamizni qo'yib yuboradigan bo'lsak, bu d fi taqsim dx limit delta x taqsim dl delta l, ya'ni bu dx taqsim dl berar ekan bizga, dx taqsim dl qo'shamiz, d fi taqsim dy delta y taqsim d delta l, ya'ni delta l 0 ga intilgan paytda bu bizga yana delta y taqsim dy taqsim dl berar ekan, qo'shamiz va oxirgi hadimiz bu d fi taqsim d z ko'paytirilgan d z taqsim d l. Ana biz m va m shtrix nuqtalari shunday tanlab oldikki, masalan bu m nuqta bo'ladigan bo'lsa bu m shtrix nuqta bo'lgan edi. Masalan, demak, koordinatalar boshidan bunga o'tkazilgan radius vektori biz r deb oldik va bunisini biz r plus delta r harfi bilan belgilagan edik va bu vektorimizni biz m m shtrix deb olgandik va l0 ni mm shtrix yo'nalishidagi birlik vektor deb oldik. L0 birlik vektorimizni qanaqa qilib biz topsak bo'ladi? L0 imiz bu teng bo'lar ekan mm shtrix vektorimizni biz delta l ga bo'lishimiz kerak. Va l0 aynan o'sha nuqtadagi m0 nuqtadagi qiymatini topishimiz uchun, agarda bitta to'g'ri chizig'ida yotmaydigan bo'lsa, mm shtrix bitta to'g'ri chizig' emas, egri chizig'i bo'ladigan bo'lsa, masalan umumiy holatda
ko'rinishi mana unda ketadigan bo'lsa. Biz u holda del ya'ni biz limit delta l 0 ga intilgandagi qiymatini olishimiz kerak bo'ladi. M shtrix vektorimiz bu r plus delta r'dan r'ni ayirganimizga teng bo'ladi. Ya'ni limit r plus delta r vektorimizdan. Ya'ni bunu o deb aytadigan bo'lsak, om shtrixdan om vektori ayirganimizga teng bo'ladi. Bundan r vektori ayira delta l ga bo'lishimiz kerak bo'lar ekan va limit delta l 0 ga intilgandagi qiymatini hisoblashimiz kerak. Ya'ni delta r taqsim delta l 0 ga intilganda delta r vektor taqsim delta l ifodasini olar ekanmiz. Ya'ni bu dx taqsim dl i plus dy taqsim dl j plus dz taqsim dl k ifodasini olar ekanmiz. Xo'sh, demak endi dl, demak l0 ni bu ifodasidan foydalanib turib biz dy taqsim dl ifodasini sal boshqacharoq ko'rinishda yozishimiz mumkin ekan. Ya'ni dy taqsim dx i dy taqsim dy j dy taqsim dz k va l0 vektorini skalar ko'paytmasi sifatida.